العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى مدد سورب هداية درس مزيد دوام الترامز. هوب كتاب الحدود تن بس كتاب السرقة نوقيته ديك أخر لك haqida. Keyin qo'llar nimaga kesiladi va nimaga kesilmaydi, qanday holatda kesiladi, qanday holatda kesilmaydi, shular haqida o'qiyotgandik. Musannif rahimahullohni ushbu gaplari kelgan ekanmiz. Va in agora insanun min ahli al-maqasiri ala maqsuratin fasaraqa minha quti'a lima bayyana. Biz buni aytuvdik-a, agarda bir inson ya'ni maqosir ahlidan, ya'ni o'sha katta bir hovli bor, hovlini ichida bo'lak bo'lak alohida alohida uylar bor, ya'ni buni bizda obshi devor deydi, umumiy uylar yashaydigan, o'shanaqangi uy ahllaridan birortasi bir maqsuraga, boshqa bir xonadonga, agar uyga hujum qilsa va undan bir narsa o'g'irlasa qo'li kesiladi. Biz bayon qilgan narsa uchun, chunki u umumiy joyga olib chiqdi. Buni misoli hozirgi kunda uydan podyezga olib chiqsa, masalan domlarda yonma yon uylar hammasi podyezga olib chiqishi bilan bo'ldi, qo'li kesiladi uni. Chunki hadis umumiy joy, umumiy joyga olib chiqdi, egasini molikni qo'li uzildi yerdan. Va idza naqaba lissul bayta fadakhala va akhadha almala wa nawalahu akhra kharija albayti fala qat'a alayhima. Agarda o'g'ri uyni teshsa va kirsa va molni olsa va boshqaga olib yuborsa, uyni tashqarisidagi boshqa bir odamga olib yuborsa, devorni teshib kirdida, molni oldida unga olib yubordi tashqaridagi odamga, shunda ikkosini ham qo'li kesilmaydi. Nimaga desangiz, bittasi olib chiqqan yo'q, ikkinchisi hirzdan olgan yo'q. Bittasi hirzdan olib chiqqan yo'q, ikkinchisi hirzdan olgan emas. Chunki birinchisi lam yujad minhul ihroju, birinchisidan ihroj ya'ni molni chiqarish topilmadi, bo'lmadi. Li'tiradi yadin mu'tabaratin alal mal qabla khurujihi, bu hali chiqishidan oldin molga mu'tabar bir qo'l e'tiroz bo'lganligi uchun, ya'ni kelib qolgani uchun, ya'ni boshqa bir qo'l unga keldi, ya'ni u ikkinchini qo'li. Ya'ni vassani lam yujad minhu hatkul hirz, ikkinchisidan bo'lsa hirzni buzish topilgan emas. Falam tatimma sariqatu min kulli wahid, ularni hech birisidan o'g'irlik tamomiy bo'lmadi, tamomiy ko'rinmadi. Va an abi yusuf rahimahulloh inna ikhroja dakhil yadahu yoki in akhroja dakhilu yadahu wa nawalaha al-kharija falqat'u ala dakhil. Abu Yusufdan shunaqa naql bor ekanki, agar ichkaridagi odam qo'lini chiqarsa-da va uni tashqaridagiga olib yuborsa, tashqaridagiga, bu tashqariga chiqargan hisoblanadida, qo'l kesilishi ichkaridagiga bo'ladi, ichkaridagi odam qo'liga, chunki u olib tashqariga olib chiqdi bo'ladi, qo'li tashqariga chiqsa. Agar tashqaridagi odam qo'lini ichkariga olib kirib olsa, haligi ichkaridagini qo'lidan, ikkosini ham qo'li kesiladi. Va hiya binaan ala mas'alatin ta'ti ba'du yoki ba'da hadha inshaalloh ta'ala. Bu hali bundan keyin kelayotgan bir masalaga binoan qurilgan gap, bu hali aytamiz buni. Ya'ni buni o'zi asli ya'ni jamoat, odatda odamlar o'g'irlik jamoat bo'lib qoladida, bir biriga yordam beradi. Masalan ko'pchilik bo'lib turib o'g'irlik qilsa-da, bittasi ko'tarib chiqsa, bir 20 ta bo'lib kirdi uyga, masalan o'g'rilar eshikni birga buzdi, birga kirdi, bittasi qarab turibdi ko'chada, masalan birov kelmayaptimi deb, keyin narsani bittasi ko'tarib chiqdi, qimmatbaho narsa edi, masalan kichikroq narsa bo'lsa, bir o'zi ko'tarib chiqqan bo'lsa, faqat o'sha ko'tarib chiqqanni qo'li kesiladimi yoki hammasini qo'li kesiladimi? O'sha gap, o'sha masalada bu. Ya'ni bu o'g'irlikda odatda odamlar jamoat bo'lib qiladi. Endi ba'zilar aytadiki, shuni bittasini qo'li kesiladi, o'sha ko'tarib chiqqan odamni, qolganniki emas deb. Va in alqahu fi at-tariqi wa kharaja fa akhazahu quti'a, agar uni yo'lga otib yuborsadan keyin o'zi chiqib keyin olsa, ya'ni ichkaridagini tashqariga otib yuboryaptida, keyin chiqib turib o'zi olsa, qo'li kesiladi. Zufar rahimahulloh aytdilarki, qo'li kesilmaydi, chunki uni otib yuborishi kesishni vojib qilmaydi. Masalan agarda tashqariga otib yuborib turib olmay ketganda edi, qo'li kesilmasdi. Demak otib yuborishini hech qanday qo'li kesishga ahamiyati yo'q. Keyin chiqib tashqaridan olyapti, agar tashqaridan yurib kelganda tashqarida narsa yotgan bo'lsa, olganda edi, qo'li kesilmasdi.
ikkita qo'li kesilmayotgan narsa bir rey qo'shilyapti hozir. Bittasi tashqariga o'tib turyapti, ikkinchisi tashqaridan olib ketyapti deydi. Va kazal akhzu min as-sikka, xuddi shunday ko'chadan olish ham shunday yozayotgan bizga. Kamalov akhadahu ghayruhu, xuddi undan boshqa odam kelib olganda nima bo'laydi? Undan boshqa odam kelganda edi, qo'li kesilmasdi. Va lana anna ar-ramya hilatun ya'taduha surraqu li ta'azzuril khuruji ma'al mata'. Bizning vajhimiz shuki, otib yuborish bu bir hila. Uni o'g'rilar unga odatlangan, ya'ni o'g'irlash uchun odatda mana shu ishlar ishlatadi. Mato bilan birga chiqish uzrli bo'lgani uchun. Ya'ni avval chiqib oladidan keyin nariyadan aylanib ishini bitirib olib ketadi. Ya'ni odatda shunaqa o'g'irlaydi o'g'rilar. Avli yatafarraga liqitali sohibid dari aw lil firar. Yo bo'lmasa hovlini egasi bilan urushishga tayyorlanish uchun qo'lida narsasi bo'lsa, oldidan bir odam chiqib qolsa, ya'ni pand deb qolmayin deb avval devoldan nariga uloqtirib yuborib, keyin o'zi qulayroq joydan o'tishi mumkin masalan, yo qochishga tayyorlanadi. Bu odati bu o'g'rilarda. Valam ta'tarid alayhi yadul mu'tabara. Unga hech qanday mu'tabar qo'l unga kelgan emas. Ya'ni uni qo'lidan birov olganda edi yoki o'g'irlab yotganida u boshqa odam kelib uni qo'lidan tortib olib ketib qolganda edi, bu o'g'ri hisoblanmaydi. Ya'ni o'g'irlik qildi, lekin tamomiy bo'lmadi o'g'irligi. Qo'li kesilmaydi unday bo'lsa. Fa'tubiral kullu fi'lan wahidan. Demak, hammasi bitta ish deb e'tiborga olinadi. Hammasi bitta ish bo'ladi. Fa idza kharaja wa lam ya'khudhu, agar chiqsa-da olmay ketsa, u mudayya' bo'ladi, o'g'ri bo'lmaydi. Birovni molini zoya qilgan bo'ladi, u zamon to'laydi. Birovni molini devorni teshgan uchun devorni tuzatib beradi, narsasini zoya qilganligi uchun uni to'lab beradi, ya'ni itlofni nimasi, lekin qo'l kesilmaydi. Shunday. Agar olsa qo'li kesiladi lekin, chunki o'zi qildi, hamma ishni o'zi boshdan oxirigacha o'zi bajardi uni. Qala va kazalika in hamalahu ala himarin fasaqahu akhrajahu. Xuddi shu kabi agar uni bir eshakka yuklasada, eshakni haydab chiqarib olib ketib ketsa, men olib chiqib ketganmi, eshakni ustida chiqdi desa, u keyin kim ishonadi uni gapiga? Eshakni ishi eshakka nisbat beriladimi yo haydovchigami? Albatta haydovchiga, yoki mashinaga ortib haydab olib chiqib ketsa hozirgi kunda. Men olib chiqqanmi yo mashinada chiqdi desa, mashinaga o'zi ortgan, o'zi rulda, o'zi haydayapti masalan, nima bo'lganda ham bu ochiq o'g'ri bo'ladi. Fasaqahu akhrajahu, chunki uni eshakni sayri unga izofa qilinadi haydovchiga, lisavqihi, haydagani uchun. Eshakni bu haydayapti, eshak o'zini xohishi bilan agar kirib o'zi olib chiqib ketganda edi boshqa edi. Va idza dakhala al-hirza jama'atun fatawalla ba'dhum al-akhdha faqutiu jami'an. Agarda bir hirzga bir jamoat kirib ba'zilari shu olish ishini bajarsa, hammasini qo'li kesiladi. Bu aytgan masalamizda, ya'ni ba'zisi olsa ham hammasini qo'li kesiladi. Va Abdul Daif, ya'ni muallif aytadiki, bu istihson bu. Qiyosda faqat ko'tarib chiquvchining qo'li kesilishi kerak, bir o'ziniki. Bu Zufar rahimahulloh so'zlari, chunki ixroj o'shandan topildi, shu tarafdan vujudga keldi. Ayni ko'tarib chiqqan odamdan ixroj bo'ldi chiqarish. Demak, o'g'irlik shu bilan tamomiy bo'ldi deydi. Valana bizniki bo'lsa, aytamizki, ixroj hammasidan bo'ldi ma'noda. Ya'ni buni bittasi olib chiqmadi, kim o'g'irlabdi desa, bu 20 tasi o'g'irlik qilibdi deyiladi. Gruppoy. O'zi asli mana nimalarda bitta odamni nimasidan ko'ra gruppa uyushgan jamoatni nimasi jinoyat qattiqroq hisoblanadi odamlarni qiyosi bilan qaraganda. Chunki bu juda plan bilan bir-birini qaytarmasdan, bir-birini tezlab bunaqa gruppoy bo'lgan narsa og'ir jinoyatlar hosil bo'ladi undan. Bitta odam bo'lsa qo'rqishi mumkin bir narsa qilishga. Xo'p, ma'noda hammasiga bundan bo'ldi. Lil muavvanati kama fi sariqatil kubro, bir-biriga yordam bergani uchun. Xuddiki bu sariqatil kubrodagidek, ya'ni qaroqchilik, sariqatil kubro deb yo'l to'sarlik, qaroqchilik deb aytiladi. Buni bo'lgan sababi azali annal mu'tada fi ma baynahum, chunki o'zaro o'rtalaridagi odatda bo'lgan narsa shuki, o'g'rilarni o'rtasida ba'zisi matosini olsa, matoni ko'tarsa, qolganlari himoya uchun yinchimarib turadi, tayyorlanib turadi. Bir-biriga yordamchi ular hammasi. Bittasi ko'chaga qarab turadi, bittasi boshqa ish bajarib turadi. O'shanda o'g'irlikda masalan hammasi ko'tarib chiqqani kirmaydi-ku. Uni ishi ko'p yerda kirgandan keyin masalan kimdir xabar beradi ularga bir vaqtida, bir qulay fursatda nima qilib. Falau imtana al-qat'u la'adda ila saddi bab al-had. Agar qo'lni ketish mumkin emas bo'lsa edi, bo'lsa haddi bajarish bobi tamoman to'silishga olib keladi. Bo'ldi, jamoat o'p kiradi-da, bittasi olib chiqib ketaveradi, qo'rqmaydi, qo'l kesilmaydi.
sen deydi jazo yesak ham bir kaltakni yeymiz, 79 qamchidan yeymiz, chiqib ketamiz deb, yoki bo'lmasa qanchadandir yeymiz, chiqib ketamiz deb kirish mumkin. Qala va man naqaba al-bayta va adkhala yadahu fihi va akhadha shay'an lam yuqta. Kimda kim bir uyni teshib, qo'lini unga kirgizib bir narsa olsa kesilmaydi. Mana. Qo'lini teshib ichkaridan kiryapti, yoki bo'lmasa bir sim bilan masalan bir narsa bilan uyni ichidagi narsani bunday ildirib tortib o'zi tashqarida turib olyapti. Abu Yusufdan imloqda aytilganki, annahu yuqta, qo'li kesiladi degan. Nimaga kesilmaydi endi u? Aynan ko'rgan odam nima qilyapti? O'g'ri deydi uni. Kirib olib chiqdi nima-yu, qo'lini tiqib oldi nima? Chunki u molni hirzdan olib chiqdi. Maqsad shu o'zi. Maqsad o'zi hirzdan molni olib chiqish o'zi. Fala yushtaratu dukhulu fihi, unga kirish shart qilinmaydi. Xuddiki masalan qo'lini sayrofini sandig'iga kirgizsa-da, undan g'itrifini olsa. Sayrofi nimachi? Nima deydi, dollarchi deymizmi, pulni almashtiradigan sayrofi, sarrofchi, sarrofachi. Va g'itrifi o'sha g'itrif nimasini pulni nomi, bu pulni nomi. Eng Buxoro pullarini eng nimasi hisoblangan ekanda g'itrifi pul degani. Xurosonni bir amiri bo'lgan ekan g'itrif ibn Ato al-Kindi, amiri Xuroson ayyamir Rashid. Rashidni davrida Xurosonni nimasi bo'lgan ekan amiri, g'itrifi dirhamlar deb eng yaxshi dirhamlar bo'lgan ekanda o'sha paytdagi sifatli. Ana shuni olib chiqsa deyapti, misol uchun aytyapti endi. Hozirgi kunda dollar, yevro deb aytiladiku endi. O'shanday gap tabiiy. Walana anna hatkal hirzi yushtaratu fihi al-kamal taharruzan an shubhati al-adam. Biz aytganimiz qo'l kesilmaydi degan sababi hirzni nima qilish, buzib kirishlik shart, unda shart qilinadi kamol bo'lishi. Ya'ni komil olish kerak hirzdan olish uchun. Xo'p, adam shubhasidan saqlanish uchun. Adam degani o'shani qilmadi degan narsani, yo bu hirzdan olmadi, hirzdan olgan yo'q-ku degan shubha bor berdi. Qayerdan oldi hirzdan olmasa? Qo'lini tiqib oldi, o'zi tashqarida turibdi-ku, asosiy joyi tashqarida turibdi uni. Val kamalu fi duhul, kamal duhulda bo'ladi, kirib olsa u hirzdan olgan bo'ladi. Demak buni e'tibori mumkin bo'ldi, vaqat amkana e'tibori huwa duhul huwa al-mu'tad. Ya'ni kirib olish odatdagi odatda u. Lekin sandiq bunaqa emas, chunki unda mumkin bo'lgan narsa qo'lni kirgizish, ya'ni qo'lni kirgizish duna duhul, odamni o'zini kirishi emas. Odatda bunaqangi sayrofini narsasidan o'g'langani odam o'zi kirmaydi-ku, qo'lini kirgizadi. Bi xilofi ma taqaddama min hamli ba'd al-mata, ba'zi matoni ba'zisi ko'tarib chiqishini xilof bilan. Chunki bu narsa odatda shunday, ba'zilar ko'tarib chiqadi, qolganlar yordamchi bo'lib turadi. Lekin o'zi aslida bu narsa ham xuddi shunday bo'lishi kerak. Bunday qarayda ma'noda qaraganimizda kirib oldi nima-yu, qo'lini tiqib oldi nima? Uni farqi qissa urdi masalan qo'li kesiladi desak, qissa ur qo'lini tiqib oladi, lekin odatda kirmaydi-ku demoqchida. Uni o'g'rini odati bo'lmaydi, o'zi aslida odatda bunday qilib oladi deyolmaymiz. Qaysi qulay bo'lsa shuni qiladi odatda o'g'rilar. Ba'zan kiradi, ba'zan uzoqroqda turib bir narsamini ildirib tortib oladi masalan, qulayroq qilib. O'sha yaxshi unga kirib olgandan ko'ra. Shunday. Xullas, ya'ni bu narsa o'zi o'sha paytda odatida qaraganda g'oliban odamlar bunaqa kirmagan bo'lsa kerakda, shu uchun shunday nimasi. Xo'p, qala va in tarra surratan xorijatan min al-kummi lam yuqta. Agarda nimadan, kumdan chiqib turgan, ya'ni nima kiyimda nimasida kum degani, yengidan chiqib turgan yoki cho'ntagidan chiqib turgan surrani hamyonni kessa kesilmaydi. Nimaga desangiz, hamyonni kessa nima uchun? Tashqaridan olyapti deganda endi bu. Chunki hamyon tashqariga chiqib turibdi o'zi. Va in adkhala yadahu fil kummi yuqta. Agar kumga kirgisa masalan sumkalarni kesadi-ku peska bilan. O'sha shunday peska bilan kessa o'zi chiqsa pulni qo'li kesilmaydi. Agar qo'lini tiqsa, ichkaridan olsa kesiladi endi, deyapti. Li'anna fil wajhi al-awwal, birinchisida ribatu min kharij. Ribot tashqaridan. Ya'ni tashqarida ipni o'sha kesgan joyi tashqarida. U kesish bilan fabittori kesish bilan yatahaqqaqul akhdhu min az-zohir. Tashqaridan olganligi ko'rinadi, aniq bo'ladi. Shunda fala yujadu hatkul hirz. Hirzni buzish topilmaydi. U lizvamini kesyapti u. Qanday topilmaydi uni? Odatda endi o'sha osilib turgan nimasi, endi o'sha paytdagi
tasavvur qilishimiz kerakda o'sha paytdagi pulni qanday olib yuradi odamlar. Ha, kashilak yarmi chiqib turgan bo'lsa, o'sha chiqib turgan tomonni tortsa, o'zi chiqsa keyin kesilmaydi deyapti. Ya'ni to'liq bo'lmadi-da, hali hirzni buzish to'liq hatkul hirz tamom komil ko'rinmadi. To'g'ri, o'g'ri u masalan jazo beriladi boshqa qo'lini kesishda to'liq hirzdan oldi deyishga shubha bor deyapti-da. Va fi sani ar-ribatu min daxil. Ikkinchisida bo'lsa qo'lini kirgizib olganda ribot ichkaridan bo'ladi. Kesish bilan bu odam axs olish hirzdan bo'ldi va huval kum, ya'ni kum cho'ntakdan oldi bu odam. Demak, u kum cho'ntak deylik, o'sha cho'ntakni ichida surra bor. Surra agar og'zi tashqariga qarab turgan bo'lsa-da kesib yorib olsa tashqaridan olgan bo'ladi. Ammo ichkaridan qo'lini tiqib olsa, u ichkaridan olgan bo'ladi, qo'li kesiladi. Agarda walau kana makana turri halur ribot, agarda kesishni nimasi o'rnida hali ipni yechib yuborish bo'lganda edi, keyin ikkala vajhda ham summal akhzu fil wajhayni yan'akisul javob. Ya'ni keyin olish ikkita vajhda ham olish keyin bo'lganda edi, javob teskari bo'lardi. Ya'ni ipni yechib yuborsa tashqariga chiqib ketsa, ya'ni qo'lini tiqib ichkaridan yechib yuboryapti, tashqariga chiqyapti. Demak, u ichkaridan oldi bo'ladi. Ichkaridan oldi bo'ladi. Ya'ni aytayaptiki, qarang, walau kana makana torri halur ribot. Agarda torni o'rnida kesishdi o'rnida ipni yechib yuborish bo'lganda edi. Ipni yechib yuboryapti. Agar ipni yechib yuborish bo'layotgan bo'lsa, ipni qo'lini tiqib yechib, keyin tashqaridan olsa kesilmaydi. Tashqarida ipni yechib qo'lini tiqib olsa kesiladi. Endi bunda kesiladi qo'lini tiqib olsa. Agarda ipni demak o'sha beda hozir kesishdi o'rnida ipni yechib yuborishni tasavvur qilamiz-da. Oldin hop. Yechib yuborsa ipni yo'q, teskari deyapti o'shani. Ayni teskari deyapti. Walau kana makana torri halur ribot. Ribot ip, ya'ni belib kashilarni og'zini belib turadigan ip. Agarda torni kesishdi o'rnida ribotni yechib yuborish bo'lganda edi deyapti. Summal akhzu fil wajhayni ikkala vajhda ham olsa, ya'ni ikkala vajh degani bir marta tashqaridan yechib yuboradi-da ichkaridan oladi, bir marta ichkaridan yechib yuboradi-da tashqaridan oladi. O'shanday bo'lsa, biz hozir u pulni ko'tarib yurmaganmiz, unaqa holatni ko'rmaganmiz, shuning uchun tasavvur qilish qiyin bo'lyapti. Cho'ntaklarga solib yurish qanaqa bo'lgan? Ha? Aksi bo'ladi deyapti-ku. Yana aksi javob deyapti, javob teskari bo'ladi. Ya'ni ikkala vajhi ham degani, ikkita bitta vajhi ipni yechib yuboryapti. Ipni yechib yuboryapti, tashqariga tushyapti. Bunda qo'li kesiladi. Kingsda ipni ichkaridan yechyapti, qanaqa bo'ladi u? Bittasida ichkaridan yechyapti-da, tashqaridan olyapti, qo'li kesiladi. Keyin ikkinchisi tashqaridan yechyapti-da, ichkaridan olyapti, kesilmaydi degani. Illat teskari bo'lgani uchun. O'sha ayni boyagi kesishda teskarisini qilishimiz kerak-da. Kesishda birinchi kesyapti, tashqariga tushsa qo'li kesilmaydi. Agarda kesib qo'lini tiqib olsa kesiladi. Endi o'sha kesishni o'rnida ipni yechib yuborish bo'lsa teskari bo'ladi ikkala vajhda ham. Ikkala vajhda ham, ya'ni qanaqa tasavvur qilamiz uni? Og'iz tarafidan chiqib turgan bo'lsa, og'iz tarafidan chiqib, yechishligini o'zi ehtimol bog'langanligini hirz desak, xo'p. Kesishlik shundan bo'ladi, chunki kesib olsa o'shanda kesib yuborganda kessa deyapti. Kesilmaydi. Agar ipni yechib yuborsa kesiladi deyapti-da. O'zi asli ma'no bir xil. Ma'no bizlarni hozir e'tiqodimizda ma'no bir xil bo'lgani uchun farqini farqlamayapmiz-da buni. Ma'no bir xil deb o'ylayapmiz hozir. Hammasida bir xil-ku, nima farqi bor uni? Ichkaridan olding, tashqaridan olding, kesding, yechding, nima farqi bor? Birovni molini olding uni, muhimi. O'ziga yopishib turgan haligi odamni cho'ntagidan oladimi, orqasidan oladimi, oldi cho'ntagidan oladimi? Uni farqi yo'q, olyapti, baribir hirzdan olyapti. Hattoki biz aytdik-ku, masalan, matoni yoniga qo'yib uxlab yotsa ham hirz bo'ladi deyildi-ku. Endi-ku u cho'ntagi-ku u hali. U cho'ntagi-ku, ko'rib qolsa ham indamay o'tirmaydi-ku, tashqaridan mol olyapti mana u deb. Egasi masalan. Mozara janjal qiladi. Xullas u shu ekanda, agar kesib yuborib tashqariga chiqib qolsa deyapti, tushib ketsa masalan puli,
hirzdan olmadi, u o'zi chiqdi. Agar kesib yuborib qo'lini tiqib olsa qo'li kesiladi buni. Buni aksi agar ipni ichib yuborsa, ipni ichib yuborsa illat teskari bo'ladi. Hirzdan olmaslik uchun agar tashqaridan, agar ipni ichib yuborib turib tashqaridan ipni ichib yuborsa-da, o'shanda ipni ichib yuborsa ichkariga tushadimi bilmayman endi. O'sha teskarisi bo'ladi. Xullas hozirgi aytganda teskarisi bo'ladi. Illat teskari bo'lgani uchun. Va Nabiy Yusuf rahimahulloh annahu yuqta'u ala kulli hal. Mana shu yaxshi gap o'zi. Har qanday holatda qo'li kesiladi, chunki u muhraz, yo cho'ntak bilan yoki sohibi bilan baribir muhraz hisoblanadi. Qulna biz aytamizki al-hirzu huval kum li'annahu ya'tamiduhu. Hirz bu yerda cho'ntak, chunki bu odam cho'ntakka suyanib yuradi. Va innama qasduhu qat'ul masafa. Uni nimasi maqsadi masofani nima qilish, bosib o'tish yoki bo'lmasa istirohat. Shuning uchun ham nimaga kirib qoldi? Fa ashbahal juvaliq. Xuddi juvaliqlarga o'xshab qoldi, ya'ni xurjinga o'xshab qoldi. Xurjinga masofani aniq qilishlik uchun bir olib yuriladigan narsa bo'lib qoladi. Shuning uchun asosiy narsa cho'ntak deyapti. O'sha cho'ntakka qo'lni tiqib olsa, xullas nima bo'ladi? Illati shu. Cho'ntakka qo'lni tiqib olsa, qo'li kesiladi-da. Hozir kesib yorganda tashqaridan kesib yorsa ham cho'ntakka qo'lini tiqsa tiqyapti. Ikkinchi holatda ipni yechib yorgan paytda ichkaridan yechib yoryapti, tashqariga tushyapti. Bunda qo'li kesilmayapti. Ha? Ha. Qo'ldan olib ketsa ham bab o'g'ri hisoblanadi-ku, ko'rsatmay olib qo'ysa. O'shada shunday. Qiziq shu Abu Yusuf gaplari o'zi ma'qul gapdi, qiyosiy gap o'zi. Ya'ni har qanday holatda bu odam o'g'ri hisoblanadi. Urf odatan va urfan ko'rgan odam bugun deydi, o'g'ri urib ketdi, cho'ntagimni kesib ketibdi deydi. Endi faqih aytsaki, cho'ntagingni kesgandan keyin qo'lini tiqibdimi yo puling o'zi tashqariga tushibdimi? Uni farqi bor uni endi. Cho'ntagini kesgandan keyin pulni o'zi tashqariga chiqishi ham mumkin yoki qo'lini tiqib olishi ham mumkin cho'ntagidan. Uni farqi yo'q uni. الله اعلم وان سرق من القطار بعيرا او حملا لم يقطع اگر کرواندن bitta tuyani yoki bir himlni yukni olsa kesilmaydi xuddiki hali poyiz ketishda vagonda ichidan bir narsa chiqarib qolgandek ha bitta vagonda o'sha ishalondan katta bitta nimasini chiqarib qolsa o'g'ri hisoblanmaydi deyapti ya o'g'ri hisoblanadi qo'li kesilmaydi li'annahu laysa bi muhrazin maqsudan u maqsudan ya'ni qasddan hirs qilingan emas. Shuning uchun ham fatatamakkanu shubhatul adam qilmaganlik shubhasi aniq bo'lib qoladi. Va azali anna sa'iqa wal qa'ida wal rakiba yaqsiduna qat'al masafa. Buning sababi o'sha tuyalarni haydab ketuvchi yoki yetalab ketuvchi odam yoki minib ketuvchi odam masofani bosib ketishni qasd qiladi, narsani saqlashni emas. Va matolarni naql qilishni nima qiladi? Dunal hibs saqlashni emas. Ya'ni bu hirsdan omad demoqchida. Aynan o'sha hirz emasmi o'sha narsaga tuyani ustidagi masalan ustiga nima qilingan xurjinlariga deymizmi o'sha ustidagi narsalar nima edi o'shalari hirz emasmi o'zi egasi orqadan kelyapti yoki oldindan ketyapti qo'riqchilar ham agar qo'riqchisi bo'lsa hirzdan olgan bo'ladi boz qo'riqchisi yo'q paytda bir to'da tuya ketyapti oldindan bittasi haydab ketyapti qolgan tuyalarda hozir hech kim yo'q qiruvchi bor bir kishi o'shanda bitta tuyani oradan shunday chiqarib oldi oxiridagi tuyani olib qoldingiz masalan ustidagi narsasi mana hirzdan olmadi ko'chadan oldi bo'ladi deyaptida hatto law kana ma'al ahmali man yatba'uha lil hibsi hatto o'sha yuklar bilan birga agar endi saqlash uchun ergashib yurayotgan odamlari bo'lsa qolu yuqta unda qo'li kesiladi degan ya'ni qo'riqchilari bo'lsa u hirz bo'ladi qo'riqchilari bo'lmasa hirz bo'lmaydi xuddiki ko'chada ketayotgan ekan oldim degandek bir to'da tovuq masalan o'tlab yurgan bo'lsa bir ikkitasini ushlab ketsangiz yoki ko'chadan qo'ylar o'tishda masalan mashinada o'tishda shunday eshigini ochsangiz ikkita uchta qo'yni mashina ichiga kirgizib olib kutib qolsa masalan shunaqa qilganlar bo'lgan ekanda to'da to'da qo'ylar o'tib qoladiyu asfaldan o'shani shunaqa qilib hech kim ko'rmadi deb olib ketsa uyga uchastkaga borib o'tirgan ekan o'zidan oldin haligi mashina egasini uyiga ho'p va inshaqqal himla va akhadha minhu quti'a agarda yukni ya'ni himilni yorsa himil tuyani ustidagi nima yuki himlu ba'ir deyiladiku o'shani yorib va undan olsa keyin qo'li kesiladi ya'ni himilni o'zini olib ketib qolsa yoki tuyasi bilan olib ketib qolsa kesilmaydi agar yorib olsa kesiladi
chunki ichidagi narsaga bu himil nima hisoblanyapti, hirz hisoblanyapti. A tuyani o'zi hirz emas, tuyani o'zi hirz emas deyilyapti. Li'annal juvaliqa fi misli hada hirzun, chunki juvaliq, ya'ni juvaliq degani o'sha nima, tuyani ustidagi haligi yuk solingan nimasida, xurjini. Xurjin bo'lsa kerak tuyaga ham, biz endi ot ish aytdikki xurjin bo'ladi o'zi. O'sha xurjini nima deyiladi? Bunday paytlarda hirz bo'ladi. Li'annahu yuqsadu bi wad'il amtihati fihi siyanatuha kalkum. Matolarni unga qo'yish bilan unda saqlash qasd qilinadi. Xuddiki cho'ntakka o'xshagan. Cho'ntakka nima tiqadi odam? Saqlash uchun tiqadi. Fa wujida al-akhzu min al-hirzi fa yuqta. U hirzdan olish topildi, kesilinadi. Demak, tuyani o'zini olib ketib qolsa yoki himli bilan birga olib ketib qolsa, ya'ni sandig'i bilan olish kerak edi, sindirmasdan. Agar sindirib ichidan olsangiz, qo'li kesiladi, sandig'i bilan ko'tarib ketsangiz mayli. Wa in saraqa juwaliqan fihi mata'un wa sahibuhu yahfazuhu aw na'imun 'alayhi quti'a. Agarda bir xurjinni o'g'irlasa, unda matosi bor ichida, sohibi uni saqlab turgan bo'lsa yonida, unda bu hirz bo'ladi, o'sha sohibi bilan bu muhraz bo'lgan bo'lib qoladi. Yoki uxlab turgan bo'lsa, sohibi o'sha yerda uxlab yotgan bo'lsa, qo'li kesiladi. Uni ma'nosi agarda juvaliq fi mawdi'in huwa laysa bihirzin. Bu xurjinlar hirzmas joylarda bo'lsa, xuddi yo'l va shunga o'xshagan joyda ko'chadan olgan bo'lib qolyapti-da bu odam. Ko'chadan olyapti bu narsani degani. Hatta yakunu muhrazan bi sohibihi. Hatto bu odam sohibi bilan muhraz bo'ladi, likaunihi mutarassidan li hifzihi. Bu odam uni saqlash uchun u ehtiyot bo'lib poylab turgani uchun. Ya'ni egasi poylab qarab, mutarassid degani shunga poylab ehtiyot qilib turadi, qarab-qarab turadi, olib ketib qolmasin birov deb. Va hada li anna al-mu'tabar huwa al-hifzul mu'tadu. Buni sababi chunki e'tiborga olingan narsa, asosiy narsa u odatdagi hifz, odatdagi saqlash. Wal julusu indahu wan nawmu alayhi yu'addu hifzan adatan. Uni oldida o'tirish va uni ustida uxlash uni oldida bu odatda hifz deb sanaladi. Odatda hifz deyiladi. Oldida o'tiribdi quruqlab, masalan, mevalarda ham bor, quruqchi bor quruqlab yotadi-ku. Kartishka ekkanda boshida borib yotadi, ko'lib ketmasin deb. Yoki qovun tarvuz ekkanda chayla qilib o'sha yerda yotadi borib, o'g'irlab ketmasin deb. O'sha borib, o'sha boshida uxlasa ham o'sha yerda odam yotibdi degan gap bo'ladi-da endi. Shu bilan quruqchisi bor degani. Ya'ni annawmu alayhi ustida uxlash bo'ladi va kaza annawmu biqurbi minhu yaqinida uxlasa xuddi shunday. Ikko bir xil narsa degan. Li'annahu yu'addu an-na'imu 'inda mata'ihi hafizan lahu fil 'ada. Ya'ni odatda uni saqlovchi hisoblanadi. Va ba'zi nusxalarda zikr qilgan ekanki, va sohibuhu na'imun alayhi deb kelgan. Ya'ni aw haysu yakunu hafizan lahu. Hada yu'akkidu ma qaddamnahu min al-qawl al-mukhtar. Ya'ni ba'zi nusxalarda uni sohibi uni ustida uxlab turgan bo'lsa yoki bo'lmasa haysu yakunu hafizan lahu, unga hafiz bo'ladigan joyda bo'lsa, uni saqlovchi bo'lgan joyda uxlagan bo'lsa degan, yaqini deganida bu. Bu narsa biz keltirgan muxtor so'zni ta'kidlaydi, ya'ni Allohu a'lam bis-savob.